o'simliklarni ko'ryapsiz-da bularni. Kim yetishtirgan bularni? Siz? O'zingiz o'zingiz bular. Nima maqsadda ekkansiz bular? Pomidor ko'chatdim. Pomidor ko'chatdim? Ushbu manzaralar odatda endigina issiqxonachilikni yo'lga qo'yganlarga maslahat berilish jarayonida ko'proq kuzatilishiga guvoh bo'lganmiz. Afsuski, bu safar issiqxonani ko'zdan kechirayotganlar qandaydir maslahat berish uchun emas, balki bu yerda parvarishlanayotgan o'simlik turini aniqlashga kelishgandi. 3 4 5 6 7 8 Tartib bilan ekilgan ko'chatlar sanoqdan o'tkazilarkan, ularning 19 tub kanabis giyohvandlik o'simligi ekanligi ma'lum bo'ldi. Biroq xonadon bekasi buni pomidor ko'chati deb o'ylaganman deb turib oldi. O'zingiz farovashlaganmiz bularni? Iplarga kim bog'lagan buni? Ana qilib, qarang. Chiroyli qilib. Siz bog'laganmisiz? Nima maqsadda? Shu ko'chatdi. Ko'chatdi? Pomidor ko'chatdi. Pomidor ko'chatdi. Chiroqchi tumanining Dursun qishlog'ida o'tkazilgan nazorat tadbirida aniqlangan mazkur holatda issiqxonada parvarishlanayotgan 19 tub giyohvandlik o'simligi va 350 gram quritilgan barglari xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 270 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Soddalikmi yoki mug'ombirlikdami? Beka qilmishini izohlarkan, iyun oylarida pomidor deb olib kelgan ko'chatlardan ba'zilari qurib qolgani, qurimagan ko'chatlarni daraxt bo'lsa kerak deb parvarishlashda davom etganini ma'lum qildi. Shu pomidor qilib issiqxonaga yegudimda bozordan olib bor. Dalaga anaqa endi ko'chat qilib chiqaraman deydim. Daraxt deydim men uni. Pomidorlarim qurib ketdi, abdeladim, u quramadi. Men bilmay ekkanman. Meni kechiringizlar. Xatoni anglamaslik, qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi tabiiyki. Balki bilib, balki bilmasdan qilingan issiqxonadagi bu mehnatning hosili esa afsuski javobgarlik bo'ladigan bo'ldi.